Assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz a'zolari, agrotexnika uz kanalini kuzatib boruvchilar. Dongfeng 304 traktorimiz. 404 ham mana, 404 ham bor. 304. 3 ko'rsinlik. Bunda 404 bilan faqat ko'rsinni farqlari qolgan joylari boshqa bir xil. Balon ozgina razinka qiladi. Buni baloni 11 ga 24 bo'lsa, buniki 404 ga 12 4 ga 24. Oldi baloni 652 16 bo'lsa, bunda 752 16. Buni narxi mumkindagi narxi 1 million so'm. Bizni manzilimiz. To'rimizni narxini aytib ketaman. 145 ming so'm narxi. Lizingga chiqaramiz, lizing ham chiqaramiz, 30 foiz to'lov qilasizlar. Bunda xuddi shunaqa 30 foiz, 15 foiz subsidiyasi bor. Kabinalik varianti, kabinalik kerak bo'lganda 404 kabinalik narxi 155 ming so'm.